Rossiyadagi akalarim diqqatiga. Bu narsani videoni oxirigacha ko'ring. Sizga balkim motivatsiya bo'lar, balkim go'shtni boshlashingizda bir sizga qo'llanma bo'lar. Agar sizga mana shu ishni qila olmaysan, mana shunaqa transha qaza olmaysan deydigan odam bo'lsa, texnikaga o'tishdan oldin, yo lubbo ishda hamda sen bu ishni qila olmaysan, hali yoshsan desa, undaylar gapiga hech parvo qilib o'tirmang. O'zingiz bir harakat qilib ko'ring. Agar shu ishni qila olmasangiz, sizga bir qo'llanma bo'ladi. Agar qila olsangiz, bu baxtingiz bo'lib ketadi. Mana shu ishni o'rganganimga mana 1,5 yil bo'ldi. 1,5 yil bo'lgan bo'lsa, mana shu transha qazishmi boshqa ish nima bo'lsa ham qilaman. Paprot qilib ko'rish kerak. Hamma ishni ham qilmasdan turib qonun chiqarish bo'lmaydi. Gaziga bosamiz. Bundan keyin zo'r videolar chiqaraman, xudo xolasa. Menga podpiska bosib, like bosib, meni kuzatishni